To'rtinchi qoida. Og'ir zarar yengil zarar bilan ketkaziladi. Gohida shunaqa holat bo'ladi. Ikkita zarardan birini ko'tarish kerak. Shunda og'irini yengil bilan daf qilinadi. Masalan aytaylik, qarindosh urug' o'rtasida bittasi kambag'al bo'lib qolgan, muhtoj. Ikkinchisi boy. Boyga aytiladiki, sen bunga nafaqa berasan. Otasiga, otangga nafaqa berasan, bolangga nafaqa berasan. Majburlab bo'lsa ham nafaqasini, vojib nafaqasini ta'min qilinadi, ta'minlatiladi. O'shanda boyga zarar bor. Uni pul kamayaptimi? Kamayapti. Lekin kambag'alning faqirlikdagi zarari undan katta. To'g'rimi? Ali xalqimiz aytadi-yu, boyni jin urmaydi deydi-yu. Mana shu gapga tushadi. Ya'ni u boy ehtiyojdan tashqari ancha puli bor. Zakot yuzasidan yoki vojib nafaqa bo'lsa, majburlab bo'lsa ham zakotdan tashqari ham nima qilinadi? Qarindoshning nafaqasi unga yuklanadi. Nega? Chunki buning faqirlikdagi halokati u katta zarar. Buning molidagi zarar unga nisbatan kichkina. Kichkina zarar katta zararni daf qiladi. Bir odam birovdan yerini ijaraga oldi, yoki foydalanib turishga oldida, keyin maslahat qildi, balki uy qurdi. Uy qurgandan keyin, uy bitgandan keyin yerning egasi aytayaptiki, orasida nizo chiqib qoldi. O'zi yaxshi ino yurgan paytda quyov quravur deydi. Oradagi nizo chiqib qolsa, ko'tar taraqa turquyini, yo'qol deb janjal chiqib qoldi. Shunda qanday hukm qilinadi? Yerni egasi. Yerni vaqtinchalikka bergan o'zi asli. Narginga buz ko'tar uyin desa, o'shunday aytganini qilish kerakmi endi desa yo'q. Kelishuv bilan, boxabarlik bilan bo'lgan ish. Endi nima qilinadi? Endi qozi aytadiki, buning uyini buzish zarar, katta zarar. Uni uyini xomashyosini olib ketgani bilan usta haqqi bor, boshqasi bor. Lekin sening yering turibdi joyida. Yerni sotasan deb majbur qiladi. Mana shu masala odamlar orasida chiqadi, to'g'rimi? Oshna oilalar orasida bo'ladi, qo'ni-qo'shnilar orasida bo'ladi. Nizo chiqqan paytda yer hujjati buni qo'lda-ku. Osongina buzasan, yo'qotasan deb katta keladi. Kerak bo'lsa sudda ham yutib chiqishi mumkin, lekin shariatda unaqa emas ekan. Shariatda bu o'rinda ana bu odamning uydan ko'radigan moliyaviy zarari, katta zarar, uni daf qilish uchun yerni egasidan yerni tortib olinmaydi, sotib olinadi. Unga zarar bo'lmaydi. Uni noroziligi bor xolos, tamom. Lekin unga tayin zarar yo'q. O'sha kichkina zarar, noroziligi ko'tariladi, zimmaga olinadi, katta zararni daf qilish uchun. Ikki yomonlikdan yengilroq olinadi. Shuning uchun masalan hammamizga uchraydigan qoidalardan biri, holatlardan biri. Siz bir odamning munkar ish qilayotganini ko'ryapsiz. Shu munkar ishdan qaytarsangiz, u battar munkarga cho'mg'ishi yoki bir yo'la kufrga ketish xavfi bo'lsa, qaytarmaysiz. Masalan, ba'zan otalardan shikoyat qilishadi yigitlar. Otam ichadi deydi. Ha? Nasihat qilsam, u desam bo'ladimi deydi. Desa, u ota bir yo'la kufr lafzlarini aytib yuborish xavfi bor. Hozir fosiq bir yo'la dinsiz bo'lib qolishi ham hech gap emas. Nima qilinadi? Katta zararni oldida kichkina zararga ko'niladi. Jamiyatga nisbatan ham hozir mana shuning uchun amru ma'rufni ilmi bor. Yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarish ekan deyiblar, og'ziga kelganini aytib to'stopalan qilinavermaydi. Odamlar anglashi, tushunishi, qabul qilishi, amal qilishini oldin tasavvuri bo'lish kerak. To'stopalan qilib, baqir chaqir qilib hech narsaga erishilmaydigan bo'lsa, u mantiqsiz ish.
Onda o yaxshi, o'sha bitta yomonlikdan qaytaraman deb 10 ta yomonlikni qo'zg'alishga sabab bo'ladi. Misol uchun nima qilinadi? Hikmat bilan ish qilish kerak. Zararning kichigiga xub deyiladi, kattasini daf qilish uchun. Endi bu ba'zi bir odamlar suv iste'mol qilish uchun qoida emas, uni o'zini chegarasi, tafsilotlari bor. Lekin umumiy mana shu qoida bor. Er xotinlar o'rtasida ham bo'ladi. Gohida ayollar erini yo'lga solaman deb erni battar qiladi. Endi namoz o'qiyman deb tursa, dadasi namoz o'qing desa, shu deganiga nima o'qimayman endi deydi. Bor shunaqa erkaklar. Endi o'qiyman deyatdim, sen qo'shilding, endi o'qimayman deydi. Nima qilish kerak? Uni ana o'sha holatga olib kelmaslik kerak, hikmat bo'lish kerak. Ayolning qornida homilasi bor holda vafot etib qoldi. Endi o'zi o'lini yorish zaruratsiz mumkin emas. Lekin mutaxassis aytibdiki, bola tirik. Bolani qutqarib qolsak bo'ladi. Nima qilinadi? Ayolning qorni yoriladi. Nimaga? Katta zarar, bolaning halokati, kichkina zarar, o'likning qonini yorish bilan daf qilinadi. Er xotinni nafaqasini bermasdan qochib yurgan bo'lsa, qamab qo'yiladi. Vojib nafaqa. U hamma nafaqa, haligi hamma xarajat ham vojib emas. Ba'zida hoya-havas, to'yga kiyadigan ko'ynakni ham nafaqa deb turib olishi mumkin, kimdir tushunib olishi mumkin. Yo'q, zarur nafaqa vojib. Endi o'zi bizni o'zbeklarimizni sharoitida aksar zarur nafaqa. Kamdan kam odamda ortiqcha xarajat bor. Aksar odamlarimiz o'rta hol, alhamdulillah. Ularni holatlarida joy unaqa ortiqcha nafaqa yo'q, to'g'ri. Lekin ortiqcha nafaqalar ham yo'q emas. Badavlat, qo'lida mol-mulki bor odamlarimiz ham alhamdulillah yetarlicha topiladi. Har qalay zarur nafaqa uchun erni qamab qo'ysa bo'ladi. Erni qamash unga zarar, to'g'ri. Lekin ayolning nafaqasiz qolishi undan da katta zarar. Shuning uchun nima qilinadi? Kichik zarar bilan katta zarar daf qilinadi. Erkak qamoqdan chiqqan, bo'ldi qamamanglar, men bo'ldi nafaqasini qilaman deydi. Endi bu qo'lida puli bor odamga tegishli hukm. Qo'lida pul yo'q bo'lsa, qamab qo'yishdan foydasi yo'q uni. Qo'lida puli bor, nafaqani qizg'anyapti. Qamab yurib, majburlab yurib bo'lsa ham nafaqani unga o'tkaziladi. Agar ayol er xotin o'rtasida mana shu nafaqa borasida nizo chiqib, nafaqani umuman eplay olmasa erkak, qozi o'rtiga tushib nikohni agar lozim topsa, nikohni fasx qilishgacha borishi mumkin. Chunki ayolni biz shariatimizda ayolni o'zini moliyaviy majburiyatga qo'yilmaydi. Ko'ryapsizmi, hukmlar qanaqa ayolni ehtiyot qilyapti. Hamma mana misollarni bu Hazrat kitobidan keltiryapman men. Hamma misollarni ko'rsangiz, nafaqani majburlab bo'lsa ham ayolga olib beriladi deyilyapti. Nimaga desa, ayollarni moliyaviy majburiyatga qo'ymay ehtiyot qilib, ularning ayollik vazifalarini bamayli xotir bajarishlariga sharoit yaratish uchun. Iffatini asrashi, farzandlarga qarashi, ularni tarbiya qilishi, bola o'stirishi, mana shu narsalarga ayol kishi band bo'ladi. Ana o'shalarni bemalol qilishi uchun ayollarni shariatimizda moliyaviy majburiyatdan ozod qilingan. Lekin ayol boy bo'lsa, ahkomu sig'orda keladi. Ayol boy bo'lsa, undan ham bir qism nafaqa undiriladi. Lekin bu o'sha masalan ustida muhokama qilinadi. Shaxslar ustida. Umumiy qoida esa nafaqa erkakning zimmasida. Ammo ayol boy bo'lib qolsa, gohida bolalarga ba'zi bir nafaqani ayoldan olish mumkin, er kambag'al bo'lganda. Er ham boy, ayol ham boy bo'lsa, unda faqat er qiladi. Er ta'minotini qiladi asosan. Er kambag'al bo'lib qoldi, mumkin yaxshi edi-yu, qo'ldan pul ketib qoldi. Endi bizda nima deymiz, xalqimizda qo'sh-ho'kiz deydimi? O'sha qo'sh-ho'kizning ikkinchisidan ham ozmoz undiriladi. Agar unda demak mol-mulk bo'lsa, boylik bo'lsa.
kichik zarar bilan katta zarar daf qilinadi degan qoida ibodatda ham ishlaydi. Misol uchun avratni to'sish vojib. Lekin to'sadigan kiyim yo'q. Bo'lsa ham najosat bilan turibdi. Benamoz. Agar vaqtida o'qimasa namoz chiqib ketib qoladi. Yangi kiyimga imkoniyat yo'q. Nima qiladi? Shu holatida namoz o'qiveradi. Nimaga? Kichkina zarar bu. Qazo qilish namozni qoldirish esa u katta zarar. Ana shu qoidaga ko'ra o'sha najosat kiyim bilan bo'lsa ham o'qiydi. Ustachilik kiyimlari bor. Ko'pchilik ustalar so'raydi. Ustachilik kiyimimizda namoz o'qisak bo'ladimi? Buni masalasini ham bilib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Ba'zi odamlar uyda hunar qiladi. Ba'zi kishilar bir joylarda qurilishda hunar qiladi, ishlaydi, mehnat qiladi. Ayni vaqtda ibodatini ham qo'ymaydi. Usti boshi usta kiyim, ustachilik qilayotgan kiyimida agar najosat bo'lmasa, mana bu loy, tuproq, sement, chang, kraska bular najosat emas. Ammo o'zimiz bilgan najosat, bizga ma'lum bo'lgan najosat tegmagan. Lekin kirligi bor, changligi bor, kraska bo'yoq tekkan, bosh qo'ygan. Bu kiyimda asli namoz o'qisa durust. Namoz bo'ladi. Ammo ish kiyimida, yotoq kiyimida, haligi yengil xalatlarda, ko'chaga chiqib bo'lmaydigan yengil xalatlarda namoz o'qishda karohiyat bor. Bu karohiyat qachon ko'tariladi? Mashaqqat bo'lganda ko'tariladi. Misol uchun ustachilik kiyimini yechib kiyishga sharoiti yo'q. Hadib yechib kiyaverish kishisa qiynalib ketyapti, mashaqqat. Qishki kuni masalan, bir kiyinim chiqadi, ishni qilib keyin kechpayt kirib kiyimni almashtiradi. Mashaqqat bo'lgan paytda bo'ldi. U karohiyat ham ketadi. Ammo mashaqqat bo'lmagan paytda imkon qadar chiroyli pokiza kiyim bilan o'qigan afzal bo'ladi. Bu ham ustalarimiz bilib qo'yish kerak bo'lgan masalalardan. Qasoblan u qon najosat. Qon najosat to'g'ri so'ygandan chiqqan qon najosat. U namoz kiyimni benamoz qiladi, uni almashtirib o'qiydi. Yana kichik zarar bilan katta zararni ketkazishga yana bitta zo'r misol bor, hayotiy. Qarzdorlarni xursand qiladigan. Shariatda qarzni to'lash juda qattiq ta'kidlangan. Ayni vaqtda tanganing ikkinchi tomoni ham bor, tarozining ikkinchi pallasi ham bor. Agar boyning sharoiti bemalol bo'lib, qarzdor haqiqatan qiynalgan bo'lsa, muhlat beriladi. Boyning qarzni undirishi unga zarar. Lekin kambag'alda o'zi sharoiti yo'q. Uni o'sha qarzni to'latishga majburlash mumkin jismoniy yoki tayin bir zararga uni olib kiradi. Shu vaqtda nima qilinadi? Unda muhlat beriladi. Boyga aytiladi fanaziratun ila maysara. Qur'on Karimda aytilgan. Boy bo'lguncha qo'yib bering. Imkoniyat bo'lganda keyin haqqini talab qiladi yoki kelishiladi. Asta-asta uzishga imkoniyat qilib beriladi. Bu ham bilib qo'yish kerak bo'lgan masala. Yaqinda bir aytdim ham shakillik, Andijonda bir hodisa bo'ldi. Birov qarzdor bo'lib qolgan. Toshkentda ham nechta yaqinlarimizda bo'lgan. Qarzdor. O'zi tili qisiq, bo'yni qisiq. To'g'ri, endi atiq qilmagan tushib qolgan bo'lishi mumkin. Haligindek aprislik qilib odamlarni aldab oxir shukuyga tushgan yoki yolg'on gapirayotgan bo'lsa, bu masala boshqa bu. Tabiiy ravishda falokat savdoda tushib qoladi. Nimadir xato bo'ladi, atay qilmaydi. Imkoniyati yo'qib qoldi qarzni to'lashga. Shunda kelib uydan haydab chiqarib bola chaqasi bilan uyni tortib olyapti. Lekin o'zi uyga muhtoj emas, o'zi uyda turibdi, o'g'lini uyi bor, navarasiga ham yuk qo'ygan. Qarzni berasan deb uyni tortib olyapti. Shu joyda o'sha odamlarni ko'chaga haydab chiqarishi bu katta zarar. Bunaqa vaqtda boy muhlat berish kerak. Rasul akam alayhissalotu vassalom aytadilar, qiyomat kuni bir odam hech kutmagan savoblarni berilganini ko'rib hayron bo'lib qolar ekan. Ey Parvardigor,
bunaqa savob, bunaqa darajalarga loyiq ish qilmaganman-ku men. Shunga unga aytilar ekan, sen odamlarga narsa sotarding. Odamlar sendan qarzdor bo'lardi. Xizmatkorlarga aytardingki, boringlar. Agar sharoiti bo'lsa, pulni bersin. Qiynalgan bo'lsa, sekin o'chirib, kechirib, sadaqa qilib ketaveringlar. Alloh bizni kechirsin derding. Alloh bugun seni kechirdi. Haqiqiy qiynalgan qarzdorga muhlat berish nihoyatda ulug' savob. Muhlat berish bir qismini kechish nihoyatda savob. Lekin afsuski hozir qarzdorlarning aksari haqiqiy qarzdor emas. Yo aldamchilik bilan shu kunga tushgan, shu kunga tushgan, yoinki bor bermaydi. Mana hozir yangi hunar topishgan. Uni do'pisini bunga, buni do'pisini kiygizib, qarzini tog'dek qilib qo'yib, o'zi yo'qib qoladi. Bunaqa nobakorni jazolash kerak. Toyinki boshqalarga shunaqa xiyonat qilmasin. Shuning uchun bu masalada demak atroflicha mulohaza qilinadi. Demak qoidadan olinadigan bitta foyda qiynalgan haqiqiy qarzdorga qarzga muhlat berish, qarzni to'lashga muhlat beriladi. Katta zararni daf qilish uchun. Boyga kichkina zarar yetib turgan bo'lsa ham.